Ona faryod urarkan, bola yuzin urarkan, yordam ko'rmagan baxtdan farzandidan kutarkan. Oy, qalaysan, tuzumsan, jonim, yaxshimisan, kutib qolmadingmi? Yo, rahmat. Azgi chiman tushlanib qoldim-da, o'shanga. Qara, senga anchadan beri bitta gap aytaman deb yuruvdim-da. Aytaman yuruvdim, o'shanga qara. Hech sen o'g'il bola bo'lging kelib qolganmi? O'g'il bolaga o'xshash harakat qilib ko'rganmisan? Xonim, yaxshi qiz qalaysiz? Charchamayapsiz? Maqos, mani kutyapsizmi? Nega siz kutaman? Kimni kutyapsiz? Taksi kutyapman. Qarang, men yomon gap gapirmoqchi emas edim. Ismingiz nima edi o'zi? Nima edi? Adasi? Maqvosiz bo'ldi. Kechirasiz, men xotinimni mana shunaqa yo'l bilan topib qolaman-da. Yuring, oldinga tushing. Layloyimsan, daryoyimsan, orzuyimda ro'yoyimsan, yuragim sof. Erkak kishi bor-u, hayotda o'ziga ishonib yashash kerak-da, birovlarga nadda etsa qilib yurish kerak emas-da. Mana misol uchun, san adin qatti ishlaydilar. Yandex-da. Yandex-da. San adinlar qatti ishlaydilar, jonim? Bankda ishlaydilar. Bankdami? Bilasanmi jonim, o'zi men bori o'zim ishongan bo'laman-da, menga u mannaqa qizlar qiziq emas bori. O'xshamagan joylar. Qalaysan, tuzumisan? Boshlandimi? Yaxshimisan? Ko'rganmisan, o'g'il bola bugun kelib qolganmi yo'q? Bo'lgan. Yo'q. Siz chi edik?